بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مؤمن مسلمان برادرلر وطنداشلر، الحمد لله الله تعالى حمد سنالر بولسن. بگمان حملرمز دمك ساو سلامت بگن حالتده الله تعالى نازو نعمتلرن üstüde konu koşnular yakın برادرلر anchadan beri bir-birimizni ko'rmagan yorug' birodarlar mana shu ziyofat orqali ko'rishib turibmiz. Buning uchun alhamdulillah deyishligimiz kerak bo'ladi. Bugungilik kunda bu xonadonga yig'ilishligimizdan maqsad bu akamiz mana o'sha yoshliklarida Alloh taolodan so'raganlar, uylangan, farzand so'ragan, Alloh taolo farzand ato qildi va bu voyaga yetib bu farzandlarni nikohlash marosimi oldidan siz bilan bizga buni e'lonini qilishlik uchun hamda bu farzandlar voyaga yetib, demak, ulg'ayib, mana shunday katta bo'lganligi uchun shukronasiga nozu ne'matlarni qo'yib, mana nikohini e'lonini munosabati bilan siz bilan bizni ziyofat qilib chaqirib turibdi ekan. Avvalo Alloh taolo bu qilgan ehsonlarni qabul dargoh qilgan bo'lsin. Bu nikohlanayotgan yoshlarimiz baxtli, saodatli hayot kechirib, ertaga jamiyatimizga, shariatimizga manfaati yetadigan, hamma oilalarga, butun dunyoga namuna bo'ladigan baxtli, saodatli oilalardan biri bo'lmoqligini Alloh bu yoshlarga nasib aylasin. Siz bilan biz etu da'vati izza duoitum hadisiga binoan chaqirilgan joyga albatta boringlar degan hadisga muvofiq kelib turibmiz ekan. Har birimizni qadamlarimizga esa Alloh taolo ajru hasanatlar bersin. Azizlar, mana ozgina alhamdulillah moddiy tomonlama taomlanib oldik. Alhamdulillah jismimiz ozgina chiroyli nozu ne'matlardan taomlandikda huzur halovat topdi. Nafsimiz ancha sindi. Endi ozgina ma'naviy oziqa olib oladigan bo'lsa, inshaalloh hammalarimiz uchun manfaatli bo'ladi. Zero amru ma'ruf nahi munkar qilishlikni Alloh taolo butun bashariyatga, mu'min musulmonlarni gardaniga farz qilib qo'ydi. Amru ma'ruf nahi munkar, hammalarimiz yaxshi bilamizki, namoz, roza, zakot, haj qanday farz bo'lgan bo'lsa, amru ma'ruf nahi munkar qilishlik, ya'ni siz bilan biz mana shunday mashatda gapirib turishligim mana shu xuddi shunday farz qilindi. Bu nafaqat ahli ilmga, nafaqat imom domlalarga, balki qalbida la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasi bor odam borki, barchaga bir xil nima qilindi? Farz qilindi. Shu farz amalini ozgina, demak, tadbirini qilib qo'yadigan bo'lsak, bu majlis hammamiz uchun inshaalloh nima bo'ladi? Manfaatli, savobli bo'ladi. Dinni yengilligini qarangda. Din shunaqa chiroylikki, Alloh taolo hammamizga chiroyli yengil qilib qo'ydiki, mana bu xonadonga keldik. Mazza qilib taomlandik. Shirin suhbatlar quryapmiz bir-birimiz bilan. Shu bilan birgalikda amri ma'ruf nahi munkar bo'lib, demak, bu xonadondan xursand bo'lib chiqib ketadigan bo'lsak, alhamdulillah hammalarimiz gunohlarimiz kechirilar ekan. Savobga ega bo'lib chiqib ketar ekanmiz. Ko'ryapsizmi dinda chiroyliligini? Ko'ryapsizmi Alloh taolo siz bilan bizni qanchalik yaxshi ko'rishligini? Endi biz bunga labbay deb turib berishligimiz kerak bo'ladi-da. Alloh taolo shunchalar bizni yaxshi ko'rar ekanki, farishtalar aytar ekanda, ey Robbim, bu insonlarni qanchalik nima uchun yaxshi ko'rasan deganda, Alloh taolo javob qilar ekanda, chunki bularni men o'zim yaratganmanda, deyar ekan. Darhaqiqat ota-ona o'zini farzandini qanchalik yaxshi ko'ramiz, Alloh taolo bizni yaratib qo'ygandan keyin shunchalik yaxshi ko'rar ekan. Ota-ona farzandini qanchalik yaxshi ko'rsa, Alloh taolo bandalarini undan da yaxshi ko'rar ekan. Demak, shunday zotga, bizni yaxshi ko'rgan zotga biz labbay deb javob qaytarmoqligimiz to'g'ri bo'lardi. Mana bugun nima haqida gapirsak bo'ladi desak, nikohlanishlik marosimi bugun. Ya'ni bugun mana bu akamiz farzand tarjumanti nihoyat o'sha balog'at yoshiga yetdi, bir oilaga, demak, sovchi bo'lib bordi, ikkalasi bir-biriga ma'qul keldi va to'y taraddudini, nikohni taraddudini e'lon qilishyapti. Shuni munosabati bilan chaqirishdi. Xo'p, endi ozgina mana shu bir 5 daqiqa nikoh haqida gapirsak, inshaalloh yaxshi bo'ladi-da. Bugungilik kunda azizlar, to'y qilishlik o'zi asli islomiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, to'y qilishlik, nikohlanishlik bo'lsin, sunnat to'y qilishlik bo'lsin, juda oson.
Lakin biz bunu tushunmaganligimiz uchun o'zimizga o'zimiz mashaqqat qilib olyapmiz. Ya'ni to'y qilish bo'ladigan bo'lsa, demak, ba'zi bir o'sha ota-onalar bo'lsin, ba'zi bir bo'lsin, shunga astoydil qadam tashlay olmayapti. Nimaga? Qiyin deyapti. Chunki to'y qilib olishda haqiqatda qiyin bo'lib ketyapti bugun. Bu qiyinchilikni biz o'zimizga o'zimiz suniy ravishda yasab olyapmiz-da. Mana hozir yoshlarimiz, boshqalar o'tiribdi. Shu haqda ozgina gapirmoqchiman. Buni albatta har bir gapimiz isboti bilan bo'lishlik kerak-da. Mana payg'ambar alayhisalomning davrlariga bir sayohat qilsak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, mana Fatima onamiz. Fatima onamiz balog'at yoshiga 18 yoshga to'lganlarida sovchilar kela boshladilar. Kimdan keldi? Abu Bakr roziyallohu anhu dan keldi sovchi. Payg'ambarimiz chiroyli ravishda rad javobini berdilar Abu Bakrga. Undan keyin kim keldi? Umar roziyallohu anhu keldilar. Lekin payg'ambar alayhisalom hazrati Umarga ham rad javobini berdilar chiroyli qilib. Ana undan keyin endi sahobiy ikromlarning o'rtasida bir qiziqish paydo bo'ldiki, Rasululloh qizlari Fatima onamizni kimga berar ekan? Shunda aytishdiki, hazrati Ali roziyallohu anhuga, Ali, siz kiring. Balki sizga berar, chunki siz Rasulullohni amakivachchasisiz. Birinchi islom dinini qabul qilgan yoshlardansiz. O'zingizni hurmatingizga egasiz. Siz kiring, balki sizga berar deganlarida hazrati Ali aytdilarki, hazrati Abu Bakrga bermagandek, Umarga bermagandek menga berarmidi? Siz bir kirib ko'ravering, balki sizga berar dedilar. Shunda Payg'ambar alayhisalomning uylariga hazrati Ali roziyallohu anhu keldilar-da. Kelganlarda assalomu alaykum ya Rasululloh. Va alaykum assalom. Ke. Ali, nimaga kelding? Bizda nima xizmat bor deydi. Hazrati Ali ikkilanib turib aytdilarki, ancha sukunatdan keyin shu hazrati Fatima haqida shu ozgina bir nima bilan kelodim deb oxirgacha gapira olmaganlarda shunda payg'ambar alayhissalom aytdilarki, xush kelibsan. Safo kelding Ali dedilar va boshqa hech narsa demadilar. Yana o'rtaga sukunat cho'mdi-da nima qildilar? Hazrati Ali turib chiqib ketdilar. Hatto o'sha paytda sahobalar shunaqa zukka odamlardiki, ya'ni bularning o'rtasidagi munosabat qanday yakun topadi? Qani bu, chunki Rasululloh o'zini o'sha Fatima onamizni qani kimga berar ekan deganini kutganlar ham bo'lganda, chunki buyuk ish bo'lyapti, sodir bo'layotgan edi. Shunda hazrati Aliga chiqib, hazrati Ali chiqqanlarda, Ali, nima dedilar Rasululloh? Xush kelding, safo kelding dedilar, boshqa hech narsa demadilar deganda, shunda sahobalar aytdi, muborak bo'lsin Ali, demak Fatima onamizni Rasululloh sizga munosib ko'ribdilar. Shunday tabriklashdi va ertasi kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam turgan joylarda, mana shunday bir jamoat bilan turgan joylarda endi Ali tushunmadi. Bu gap so'zlardan keyin, ya'ni Fatima qizini menga berdilarmi, bu yo'qmi degan ma'noda odamlarga aytdiki, kecha Rasulullohning uylariga Fatimani qo'lini so'rab borgan edim. Lekin Rasululloh tayinlik bir javob qilmadilar. Men buni tushuna olmadim deb javob qilib, Rasululloh eshitgulik darajada aytganlarda, Rasululloh eshitdi, Ali beri keldilar. Beri kel. Qani to'y qilishlikka mablag'ing bormi, nimang bor? Hech narsam yo'q yo Rasululloh. Shunda aytdilarki, men senga esingda bo'lsa bir, ya'ni Badr g'azotida senga ihson hadya qilgan Hutoma savutim qayerda? Ya'ni jang maydonida o'zini himoya qilishli uchun savut kiyib olinardi deb aytdi. Qurol yaroq tegmasligi uchun-da. O'sha savut qayerda? Ha, uyda. Olib kel. Hazrati Usmon roziyallohu anhu shu savutlarni 470 dirhamga sotib olgan ekanlar. Shuni sotib olib turib, ana shuni puliga endi tezlik bilan to'y taraddudini ko'ringlar degan ekanlar. Shunda Payg'ambar alayhissalom mana shu to'yga yig'ilgan o'sha sotilgan bitta savutni pulini, ya'ni oldilardi, buni hazrati Usmon olgan ekanlar. Keyinchalik buni yana qaytib berganlar ihson qilgan, ya'ni o'zlariga hazrati Alini. Mana shu savutni sotib olib turib, bunga, ya'ni endi qaranglarda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga butun tog'lar aytardiki, yo Rasululloh, sizga oltin bo'laylik, o'zingizga ehtiyojingiz uchun ishladingiz deyardilar. Lekin Rasululloh unamaganlar. Nimaga? Siz bilan biz davri qiyomatgacha keladigan ummatga
bir nima bo'lishligi uchun, ko'rgazma bo'lishligi uchun. Payg'ambar alayhissalom o'sha pulga borib, ya'ni Fatimaga nima qilinglar? Zeb uzinab qilinglar, atir upa olinglar va hokazo to'yga kerakli bo'lgan narsalarni olinglar, bo'ldi, kifoya qiladilar. Endi Hazrati Fatima onamizni biz nima uchun aytyapmiz? Bizga ibrat bo'lsin. Sepini qaranglarda, bugungi kunda sep deymiz, sepini ko'ring. Bir teri olishdi. Bu teri nima uchun olindi desa, kechqurun yopinayotgani, salqin bo'lsa, kunduzi taglariga solgani, yoki masalan o'sha tuyalarni vaqtida ustiga yopgani ham kerak bo'ladigan bir teridan yopinayotgani bir mato olishdi. Ya'ni ikkita yostiq bolishi olishdi. Buni ham bolishni ichida nimaga? Men o'sha umraga borganda har safar o'sha xurmo bog'iga borganimizda o'sha xurmoda ichida yumshoqqina bir qilga o'xshagan narsalar chiqib turadi. O'shani olib turib, voy hojilarga tushuntirib beramanda to'y qilishdi. Mana shu narsani olib, demak, sahobalar Rasulullohning qizlari Fatima onamizni sefidagi o'sha bugungilik kunda biz yumshoqqina yotib yurgan matoyimiz o'rniga shu bo'lgan. Voy ko'zimizni ochaylikda aytamanda. Biz ham ko'zimizni ochaylik. Shuni ikkita bolish oldilar va taylarni sotgani yana bir to'shak oldilar. Va o'sha ustiga bir nima oldilar? Mato oldilarda bo'ldi. Yana o'sha ba'zi bir idish tovoqni oldi, o'sha o'zini oilaga ehtiyojiga ishlatishlik uchun. Bo'ldi, Fatima onamizni yuklari shu bo'ldi. Mana shu bilan Fatima onamizga demak Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari demak Ali roziyallohu anhu bilan nikohlab qo'ydilar. Mana shunday qilib Fatima onamiz nima qildilar? Aliga nikohlab berdilar. Men bu voqiyatni aytishligimda maqsad nima? Bugun o'zimizga o'zimiz jabr qilyapmiz, o'zimizga o'zimiz qiynayapmiz. Qiynab topilgan pullarni havoga sovuryapmiz. Buni evaziga mayli savobli bo'lsa-ku, mayli deysiz. Shukurdik, shukursiz deymiz. Lokin buni havolarga sovurib, buni evaziga savob topaman deb gunohga o'sha bid'atlarga, xurofotlarga yo'l qo'yapmizda. Bugungilik kunda aslida bizni bu to'ylarda bunaqa dabdaba bo'lib ketishlikka, bunaqa bo'lishlikka kim aybdor desa, siz bilan biz erkaklar aybdormiz. To'g'ri qabul qilaylik. Biz topib kelyapmizda, ayollarni qo'liga berib bor, qo'lingdan kelsin, nima olsang olgin deyapmizda, mana shunday bo'lyapti. O'zi aslida mana shu to'yni boshlashlikdan oldin sovchi bo'lib borishda birinchi shundan to'g'ri yo'lga qo'yib olishligimiz kerak. Bir bo'lgan hayotiy voqeani aytib beraman-da. Bir inson aytyapti-da, o'zim yaxshi yashayman, davlatim o'zimga yetarli. Bir inson keldi, sovchi bo'lib keldi-da erkak kishi, gaplashdik. Men deyapti, qizimni barcha narsasi bilan chiqarishlikka qurbim yetadi. Keling, shuni shariatga muvofiq qilaylik. Yengil qilib, chiroyli qilib, Rasululloh sunnatda qanday buni joriy qilgan bo'lsa shunday qilaylik desam, haliga erkak kishi aytyaptiki, bo'ldi qilaveramiz, men bir ayolim bilan maslahat qilib olay deyodi, bo'ldi sizga qizimni bermayman deb aytdim deyapti. Chunki bu mana aytib kelishadi-da, borib yana ayoli bilan maslahat qiladi-da, u ayoli yana nima qilib ishni buzib qo'yadi. Bugungilik kunda mana shu ayollarni ishni buzib qo'yishyapti. Agar siz buni ustida qat'iy turib, mana aytganim bo'ladi. Chunki mana shunday holat bo'ladi, qat'iy turadigan bo'lsak, to'ylarimiz ham yengil bo'ladi, savobli bo'ladi va kelajakda o'sha nikohlangan yoshlar baxtli, saodatli bo'ladi. Endi undan keyin bir kambag'alroq oiladan sovchi keldi, deyapti. Shu shartlarimni aytsam, deyapti. Ya'ni o'sha to'y qilishingizda men navosiy talab bormayman. Kerak bo'lsa, mana shu bitta ikkita ustuvoshi bilan chiqaramanu, mayli o'sha jo'natsiz, men o'sha paytda chunki qizimni setda sizga bergandan keyin semirib ketishligi mumkin, ozib ketishligi mumkin. O'sha paytdagi o'zi kiygan bir yildan keyin bu olib bergan ustuvoshlarimni masalan 40 ta ustuvosh bilan chiqaryapmiz-da. Ertaga o'sha ustuvoshni kiyadimi qiz bola? Birinchi o'rinda aytadiki, modadan qolib ketdi, buni kiymayman, yangi olib bering deydi. Bu olmasmi u? Fatima onamiz, Oysha onamizni shu yamoqlarini sanab kiyib yurgan nimalarni, yamoqlarini sanab adog'iga yetisholmas ekan Oysha roziyallohu onamizni. Lekin yiliga shu onamiz 80 ming dollarga to'g'ri kelar ekan, shunaqa ehson qilib turar ekan shu onamiz. Kim 8 dollar ehson qilyapti ayollarimizdan? Yamoq ustuvosh kiyyaptimi? Kiymayapti.
Bana bunaka zatlar otken de ular bizge ibret buluşla geri. Şunu üçe ayeti yapbiz. Canımız atışkenden kıynan geldiklerini korup dur ayeti yapbiz. Şu yönde ayeti yaptı ki her yerine meyle cüneti o zige münasip keken ustavaşın ben haberi oraya. Şu bir tanegi haberimi yok. Şu sekin sekin haberisin. Ne dedi siz desem de yaptı. Ya siz ben kıdırge adam eken siz o de yaptı. Hali kem bağlı adam öldü. Bu oldu sizi şartınızda razı ben diyordu. Kendi bolda kızımı verdim sizge, tuttum sizge de nikahla verdi ya hayat çıralı, behli, saadetli yaşa şey yaptı diye. Biz bir tane sene doğru etikadlı yölge koyup alışımız gibi. Bir baydan savcı geledi gibi olsa, gerçi namaz okumasa, içi başka hünü adetleri olsa da eti yapız ki, hayında bugün hıda insan verip kalır, baylı yaşayken o da kızını verip yapız o. Lekin bir namaz han, bir etikadlı yaşayı gitten, kembeğali gitten, savcı geledi gibi olsa etme yapız ki, Allah-u Teala bugün baylı verip kalır, namazı cöyedeyken etikadı yaşayken bir orda mı yapız da, tezgâri bu kaldı biz. Lekin unga inson berardi, beryapmiz u, boylik berardi, bermayapmiz-da. Shu tomonlama xatoimiz katta bizni. Mana shu jihatlarimiz o'nab oladigan bo'lsak, inshaalloh yaxshi yashaymiz. Xudoga shukr. Shu qiynalmasligimiz kerak-da biz. Ayollarimizga chiroyli munosabatda bo'lishligimiz kerak. Ana o'shanda chiroyli yashaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "Men sizlarning ichlaringizda sizlarning eng yaxshilaringiz ayollaringizga chiroyli munosabatda bo'lganlaringizdir. Men esa sizlarning ichlaringizda eng ayollariga chiroyli munosabatda bo'luvchiroqingizdirman" deganlarda. Mana Rasulimiz shunchalik, demak, ayollariga chiroyli munosabatda bo'lganki, hech kimimiz bunaqa bo'lmas ekanmiz. Payg'ambar alayhissalom aytganlar, sizlarning eng karimlaringiz, eng muloyimingiz ayollaringizga chiroyli munosabatda bo'lganlaringizdir deganlar. O haligi, lekin ayolga endi hadisda davomida keladi-da, ayoliga baqir chaqir qilib, bosh chaqil nima qilganlaringiz eng pastkashlaringizdir deganlar. Ben bugün bu masalani aytishligimda murod biz o'sha ko'pchilikni murojaat qiladi. Yaqinda bir inson kelib aytayaptiki, men bir ko'p joyda aytib berganman, yana shuni takror aytib bermoqchiman, shu bilan nihoyasiga yetkazadigan bo'lsak, bir ayol yig'lab keldi-da endi. Shunaqa qizimni uzatyapman. Lokigin uzatyapman-u, men olib bergan shu mebellarni olodik, bu ya'ni xudoga yoqmadi deyapti. Nimaga yoqmadi desa, qilgan remontiga u talabiga javob berib, bizning remontimizga bu nima tushmadi deb qaytarib yubordi. Men o'zi deb kasal odam bo'lsam, zo'rg'a chiqarsa, haqiqatan kambag'al inson ekan. Shuni bir narsa qil, qarz qavala qil, topib boruvdim. Qaytarib yuboribdi. Endi borib deyapti Farg'onadan kreditga falon millionga nima olib o'shalar talab qilgan mebelni olib kelib berdim. Endi uni kim to'laydi deyapti-da. Mana shunaqangi tushunmovchiliklar ko'p bo'lyapti bugungilik kunda. Shuni mana ota-onalar o'tiribdi. Kimdir ertaga sovchi bo'lib boradi, nabirasini uylaydi, qiz beradi. Shu ikkita erkakimni chaqirtir, kelishib olinglar. Nima qilasizlar o'zlaringni qiynab? Uni o'rniga ashta kim aytib bera oladi? Masalan, ayolingizni olib, o'zingizni Rasulimiz aytganlardek eng o'sha muloyim bo'lib boshla qilib, birorta o'zingizni tanajoningiz, sihatligingizni o'ylab turib, har yili birorta joyga bor dam olasizmi? Qachon dam olganmiz birortamiz ayolimizni, yo bo'lmasa onamizni, yo ota-onamiz shunday ota-ona yuring, sizni sanatoriyga olib bor joyli. Shatta duo qilinglar mana shu to'yni jiccha pulidan oldimda sizlarga sarflab qo'yishni yuringlar deb qila oldikmi? Qila olmayapmiz. Nimaga? Jur'atimiz yetmayaptimi? Lekin o'zimizni qo'limizda. Shuni boshidan xudo bo'lmas ikkita erkak kelib kelishib olish kerak. Mana shundagina ishimiz yaxshi bo'laveradi. Keyin dam olgani boramiz, keyin umralarga pul ottiramiz, keyin boshqa qilamiz va hokazo ishimiz yaxshi bo'laveradi. Ammo bu haligi betayin narsalarga pulimizni sarflaydigan bo'lsa, o'zimizni o'zimiz tobora mashaqqatga tiqib boraveramiz. Mana pandemiyada bo'ldi-ku, 20 kishi, 30 kishi to'y o'tkizdimi? O'tib ketdi-ku o'shalar ham. Yo o'shalar to'yimiz bunaqa bo'ldi deb qaytib keldimi oldimizga? Yo men bugungi kunda baxtsiz yashayapman dedimi? Xudoga shukr. Mana shaxsan o'zim ham o'sha pandemiyada to'y qildim. Bitta hadmi bilan o'tib ketdi. Alhamdulillah yaxshi yashayapti. Yo'q, mana dada shunaqa to'y qilib beruvdingiz, biz nimagadir boshqacha yashayapmiz-da.
Nere ertesli toyla öyle yaşa yaşar eken, bu doğru kemez eken biz gedemeye, başka toyku vereyim biz gedemeye yaptı ki o. Demek şeriatta kanunu ge düşüp alışlık, şer'i mezanda doğru taksimatını kılıçlık, uzumuzu kolumuzda ikenizler. Şunun için ben bu aynası nikah merasımı için bana şunu ayeti yapız ki, körpemiz ya harap ayağımızı uzat oluyor. Uzumuzu kıyna verilik, uzumuzu başka günah köçelerde yetekleyip ameyelik. Mana shunda xudo xolasa ishlarimiz go'zal holatda va eng asosiysi Robbimiz rozi bo'ladigan holatda turar ekan bizda. Ilohim hammalarimiz mana shu dunyoda yashar ekan biz shar'iy mezon bilan hayot kechirib olishimizni Alloh nasib qilsin. Rasulimiz ta'kidlab berganlaridek Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha belgilab bergan mezondan ortib ketmaslikni Alloh hammamizga nasib qilsin. Hammamizda farzand bor, nabira bor, boshqa bor. Shularda kamolini ko'rishlik, shularda chiroyli nikoh to'ylarini, sunnat to'ylarini qilib, demak, ustida turishligimizni Alloh hammamizga nasib qilsin. Bularda baxtini, kamolini ko'rib, erta qiyomat kunida barcha bashariyatni ichida shu farzandlarimiz bizdan rozi bo'lib, ilmli, bilimli bo'lib, bizni boshimizga tojlar kiydiradigan farzandlarda ota-onasi bo'lishdik. Ilohim hammalarimizga Alloh nasib qilsin. Farzandlarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. Xosatan bugungilik kunda nikohlanayotgan yoshlarimizni Alloh taolo baxtli, saodatli etsin. Gapirsak gap ko'p edi, lekin vaqtimiz afsuski chegaralangan. Shuning uchun duo qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Parvardigor olam. Avvalan bir aytilgan masalai masoillarga o'zimiz, xosatan bu jamoatimiz amal qilib yashamoqligimizni o'zing nasib aylagin. Hammalarimizni farzandlarimiz bor, ya Robbi, nikohlanayotgan paytlarda sunnatga muvofiq to'y qilishligimizni o'zing nasib aylagin. Farzandlarimizni, barcha mana shu yurtimizda istiqomatda turgan yoshlarimizni, o'g'il-qizlarimizni baxtli, saodatli etgin. Bularni Parvardigori olam kelajakda rohatini ko'rmoqligimizni o'zing nasib aylagin. Yoshi ulug'larimizni umriga, rizqiga barokatlar berib, Allohim bularni ustimizda uzoq yillar duoxon bo'lib turmoqliklarini o'zing nasib aylagin. Nikohlanayotgan yoshlarimizni baxtli, saodatli etib chiroyli hayot kechirib ertaga mahalla kuyda oldida mana shu qishlog'imizga namunali oilalardan biri bo'lmoqligini o'zing nasib aylagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Sog' bo'linglar.